Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalini qadrli obunachilar, do'stlar, xudo xolisa bugungi videomiz juda ham zo'r bo'ladi. Agrotexnikalar haqida narx-navolar va qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Agar shulardan zarur bo'ladigan bo'lsa, Apisenada nomerlar bor, telefon qilsalaring, xudo xolisa kelishgan holda chiroyli qilib yetkazib beriladi. Xo'p, shu bir boshdan tanishtirib o'tsak, aka, hozirgi kunda bu traktorimiz nomi Lowell deb nomlangan mini traktorimiz, narxi narx hozir kundagi narxi yanvar 2022 yilimizda 150 ming lozim. Narxlardan chegirma qilib beramiz. Ot kuchi quvvatga keladigan bo'lsa, bu 4 bor shillik 70 ta ot kuchiga ega traktor. Bog'dorchilikda, uzumzorlarchida, teplitsalarchida, pastda joylarga kirib ishlatsangiz bo'laveradi. Mana bitta chatoqlar faqat qatorasiga tushmaydi, lekin istagan joyingizga kirib ishlatishingiz mumkin. Vazni 2.5 tonna og'irligi. Orqalarida silindrlar bor, bosadigan. Hozir rasvod qanaqa buni? Buni rasvodi soatiga 2 litr xolos holatda yurib turishi, nagruzkada ishga ko'tarilishi mumkin. Truba nadusi bor, baquvvat bu traktorimiz. Xo'p, bular nima dedingiz? Bu orqasi mana silindrlar. Silindrli bosqichi. Kuchi bilan bosadi, bosib beradi. Xo'p, bularimizni ichlarini ham ochib ko'rsatsak bo'ladimi aka? Buni hozir anaqa kaliti yo'q. Ha, kaliti yo'qdi, bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Bu traktorimiz tur porshilli 35 ta ot kuchiga ega. Rasxoti 1.5 litr, bir marta soatga rasxoti 60li, 70li qatorlarga ishlayveradi. Kabinali, kabinasida pechkasi bor, lekin konditsioneri yo'q. Konditsioneri yo'q. Xo'p, tenglarini sek. Bu traktorimiz 404 nomlanadi. 4 porshilli 46 ot kuchli ega. 5 kabina, 60li, 70li qatorlarga ishlaydi. Rasxoti 1 litri 700 xolos holatda, nagruzkada salaka rasxoti ozgina oshishi mumkin. Kabinalarni shapkasini yechib qo'yib, bog'lar orasiga kirgizsiz bo'laveradi. Bo'laveradi. Pressiplarni tortaveradi. Xo'p, mabodo nima bo'lsa, zapchaslardan topsa bo'ladi. Zapchaslari bor o'zimizda. 5 yil, 6 yildan beri olib turib sotamiz bu traktorlarni. Demak, topsa bo'ladi. Yaxshi, sinovdan o'tgan. Sinovdan o'tgan. Bu Lowell traktorlari Xitoyda Faton zavodda ishlab chiqariladi. Faqat traktorlari Lowell nomi ostida, Lowell nomi ostida chiqadi. Fatondan yuk mashinasi, spes texnika, barcha texnikalari bor. Biz faqat shu Xitoyda Lowell traktor zavodi bilan ishlayapmiz, qishloq xo'jaligi yo'nalishi bo'yicha. Ha, bunimiz o'sha Lowell 404 kabinaligi. Kabinaligi. Shunday 4 poshli. Kabinasidan pechkalari bor. Pechkalari bor. Ishini ochib qo'yib, bemalol harakatlari ishlatsiz bo'ladi. Xo'p, ichki qulayliklari ham yaxshi ekan. İçki kulaylıları hem yakışır. Diğer derecede. Bu otkazmaları kana halatta bulundu ki? Bence üstünde var. Bizde tolular 100% nakbul yok. Kulutkazı şu orkali bulundu. Ha, 100% bulundu. Nakbulge, nakbulge hem tersine hem skitkalarını kılıkı veren. Sıralı kılıkı verilen. Kreditke bank orkali, bankten kredit alıp otkazı verirseniz, teknikanı ot geçiriz mümkün. Mümkün mü bulundu? Leasing'e, leasing'den hem, leasing asosda lizingda borib lizing bizga o'tkazib bersa, bizdan texnika olib ketaverasiz. Foizini muddatini o'sha lizingga o'zingiz kelishgan holda kelishilsa bo'ladi. To'lab to'lovlar amalga oshirishingiz mumkin. Mumkin bo'ladi. Bu traktorga keladigan bo'lsa, bu traktorimiz Lowell 504 porshillik 50 ta ot kuchiga ega. 50 ta ot kuchiga ega. Bizdan 60li, 70li qatorlarga ishlayveradi. Ishlayveradi. Orqalarida silindrlari bor. Silindrlar bossa bosadi. Ishlayveradi. Bemalol. Aha. Bu texnikalarimiz ekan. Bularimiz pritseplarimiz, karmorazdachi mollarga ham xashatar qatish uskunasi. Uskunasi. Fermalarda ishlatishingiz mumkin. Bu yoqda yerlarga ishlov berish pulik. Diskli baralalarimiz. Bu yoqda spes texnikamiz. Spes texnikalarimiz bundan kattalari ham bor bizda hozir sotuvda. Bitta vodiy filialda mana shu 1.8 kubali 3 tonnaligi bor. Jostiklik. Hozirgi kunda narxi necha pul bo'lyapti hozirgi kundagi narxi? Hozirgi kundagi narxi 285 million. 385 million so'm. Keyin o'zgarishi mumkin narxlar, do'stlar. Hozirgi kundagi narxlar. Oshgan narxda kesa oshishi mumkin. Uchgan bo'lsa, narxlar o'zgarmasa, o'sha narxda sotishimiz ham mumkin bo'ladi. Xudo xolasa barcha texnikalar topib beramiz, aka. Texnikalarimiz bor.
agro yo'nalishi bo'yicha. Hozir yurtda mana texnikalarimiz ancha sotil tamom bo'lgani uchun. Ha, ozayib bo'lgan. Ular bo'sh turibdi. Lekin traktorlar oz ekan deysiz mumkin. Bitta Belarus traktorlarimiz ham bor edi qarchasdan. Haydov uchun Belarus traktorlari va Belarus traktorlari katta o'qchi traktorlari. Katta bor edi. Hatta 25 ta, 30 ta li ot kuchli mini traktorlarimiz ham bor edi, faqat tugab qoldi. Tugab qoldi, endi yangi yildan keyin barcha texnikalarimiz kelyapti. Va fevral oyi yoki mart oyidan boshlab barcha texnikalarimiz to'liq ravishda sotiladi. Xudo xolasa, yana bir chiroyli o'shanda yo'lim tushganda narx-navolarni chiqarib o'tamiz. Siz bir agar ko'rayotgan klientlarimiz, xaridorlarimiz qiziqqanlar bo'layotgansa, yo telefon qilib bilishingiz mumkin yoki o'sha manzilimiz bo'yicha kelishingiz mumkin. Manzilimiz Perevalga chiqishda Sadoqat metan gazoprovodidan o'tganingizdan keyin 500 metrdan keyin o'ng qo'lda Munjal, o'sha yonimiz Sanjar Patr. Sanjar Patr. Sanjar Patr Munjal. Munjal qilib kelishingiz mumkin. Xudo xolasa. Do'stlar, sizlarga qo'ldan kelgancha qisqacha qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada qoldirsangiz, keyingi videolarda to'liq ketishga harakat qilamiz. Kanalimizga mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysangiz, shunda videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilasiz.